2000 yıl eskiçe karışları. Ana yendi. Yine gelecekte doğru kasıp tanlaşıge, doğru üniversite tanlaştı. Nemeler, hatalıklarını ben sizlere gayet veririm. En katta hatadan bittası bu. Küçün yetken üniversiteye topşır deyiş. Repetitorlar, maktabda oxtuvchilar, aynımları. Hammasi emas. 90% repetitorlar, 90% maktab o'qituvchilari, 90% ota-onalar farzandiga nima deydi? Kuching yetgan universitetga topshir. Ana endi siz o'ylab ko'ring, kuching yetgan universitetga topshir degani bu nima degani? Sen yaxshi universitetga o'qishga loyiq emassan, sen qurbing yetmaydi, sen pastsan, sen shunchun ham kuching yetganiga topshira qolgan deb o'zligisi bilmagan holatda bolani nafsoniyatiga tegishadi. Menda ham shu narsa his tuyg'u bo'lgan. Ya'ni o'qituvchim menga qarab, "Sen kuching yetganiga topshira qolgin. Ha deb diplomatiyani orzu qilmagin. Kuching yetganiga topshira qolgin." deganda ichimda alam hissi paydo bo'lgan. Nimaga men menga loyiq, nima men loyiq emasmanmi diplomatiyaga kirishga degan o'zimda alam hissi paydo bo'lgan. Va men o'ylaymanki, juda ham ko'p abituriyentlarda shu narsa hissiyot paydo bo'ladi. Ha, demak menga emas chet el universitetiga kirish yoki menga emas zo'r universitetda o'qish deydida, o'zi past urvindagi universitetlarni izlashni boshlaydi. Nimaga mana ko'p insonlar borib jahon tillariga universitetga topshirishadi? Chunki hammaga shunday deyshay, kuching yetgani jahon tillari, kech shu jahon tillariga topshira qolgin deydi. Kirish osonroq, kuching shunga yetadi deydi. Hamma repetitorlar, ingliz tilini o'qitayotgan o'qituvchilar aksariyati o'quvchilariga men natija ko'rsatishim kerak deb turib, kuching yetganiga qilib, qo'l ostidagi abituriyentlarga kuchi yetganiga agitatsiya qilaveradi. A unga ota-ona ham qo'shiladi. A hanna yiqilgandan ko'ra qiz bolaga bo'laveradi yoki o'g'il bolaga bo'laveradi shu jahon tillari ham deydida. Qiziqishi bilan, qobiliyati bilan umuman qiziqmaydida. Hammani o'sha xuddi cho'pon molni haydagandek, hammani jahon tillariga haydashadi. Yoki milliy universitet yoki politex, любой universitetga aytsangiz, lekin o'sha insonlarda ham, o'sha abituriyentlarda ham kuchi Westminsterga yoki Yevropaning Lazarskiy universitetlariga kuchi yetadi. Lekin uni atrofidagilar kuching yetganiga topshir, yil yo'qotmasan, yildan yutishimiz kerak deb turib, miyasiga sen pastsan, seni qobiliyating yo'q, sen usan, sen busan deb turib, miyasiga hujum qilishadi. Keyin nima bo'ladi oxir-oqibatda? O'sha abituriyent borib turib, o'sha urvini pas bo'lgan oddiy universitetlarga topshirishga majbur bo'ladi. Majburlikdan topshiradi aksariyati. A bir xillari topshiradiki, meni kuchim shu universitetga yetadi deydi. Sen kim? Bir Westminsterga topshirdingiz, va aka, u kontraktga qilma. Meni ota-onam ko'tara olmaydi, mening kuchim yetmaydi deydi. Mana qayerda gap ketyapti. Keyingisi, oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi. Eshitganmisizlar shu gapni? Aksariyat yoshi katta insonlar shu gapda aytadi. Oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi. Bu yaqin o'zingga bog'liq. Kelajakda o'zing qurasan, o'zing qilib ketaverasan. Xohla Westminsterda o'qi, xohla unda o'qi, lekin oliy ma'lumotli bo'lsang bo'ldi. Kechirasizlar, bu azizlar mana bekorga 2000 yil eskicha qarashlari demadimki, bu o'sha 2000 yilda to'g'ri kelardi. 2000 yilda любой diplom bilan, oliy ma'lumotli diplom bilan xohlagan ishingizda ishlashingiz mumkin bo'lgan. U 2000 yilda edi. U davrlar o'tdi ketdi. Hozir uji boshqacha davr. Hozir konkurentsiya davri. Hozir bilimlar to'qnashuv davri. Hozir hali pul ko'tarib yurib ishga kiradigan davr emas. Hozir o'zingizni ko'rsatadigan davr. Shuning uchun buni men eskicha qarash deb olib qo'ydim azizlar. Hozirgi kecha kunduzda oliy ma'lumotli diploming bo'lsa bo'ldi, Luboyaga kiraver degan gap endi o'tmaydi azizlar. Chet el universitetlarida o'qima diplomi O'zbekistonga o'tmaydi. Ish topish qiyin. Shunaqani kim eshitgan? Bitta plus qo'yinglar. Eshitganlar bitta plus qo'yib beringlar. Xo'p, bu yerda kommentlar yozishi yozishdi, nima bo'lyapti bu yerda? Bunisi rost deb yozibdi. Biz haqida yangicha fikrim yo'qmi? Biznes haqida yangicha fikrlar yo'qmi? Bugun xudo xolasa biznes haqida emas, azizlar, bugun to'g'ri maqsad qo'yish, to'g'ri universitet tanlash haqida gaplashyapmiz va fikrlashlarni o'zgartirish haqida gaplashyapmiz. O'zimiz eskicha fikrlar va boy insonlarning fikrlashini taqqoslab men sizlarga tushuntirib beraman. Bugun biznes haqida gaplashmaymiz azizlar. Xo'p, mana ko'zatgansizlar, to'g'rimi? Chet el universitetida o'qima deb mana ko'pchilik
Şu narsani ta'kidlashadi. Mana menga ham kelishadi ota-onalar Begzodjon dedi, chet el universitetining diplomi O'zbekistonga o'tmas ekan-ku. Farzandim ertaga u diplomni olib, O'zbekistonda ish topa olmasa nima bo'ladi dedi. Ha, kechirasiz opagina ham deyman, kechirasiz-u. Chet el universitetining diplomini olib qani O'zbekistonga kelsin-chi, qayerda ish topa olmay yurar ekanmi? U siz aytayotgan gap 2000-yillarda edi. Hozir davr 2021-yil. Hozir chet el universitetining diplomini olib qani bitta joyga ishga borsin-chi? Jon-jon deb oladi-ku. Mana sizlarga bo'lgan voqeani aytib beraman. Moliya vazirligi bor, mana Moliya vazirligini qoshida kazinchestima degan bo'limi bor. O'sha yerga biz studentlik davrimizda nima borganmiz? Praktika uchun, amaliyot uchun borganmiz. Ko'rsangiz, bu yerda oddiy universitetni bolasi bu yerga kira olmaydi. Faqat yuqori urvindagi universitetlarda bolalari kiradi bu yerga. O'sha yerda nimaga bunaqa deganimizda uje raqobat kuchayib ketdi. Singapur Management rivojlantirish institutini bitirib kelayotgan bitiruvchi diplomini ushab turibdi eshik tagida va Moliya universitetini bitirib kelgan talaba ushab turibdi diplomini. Qaysi birini ishga olamiz deyapti. Albatta Singapurni bitirgandikini dedi. Nima uchun? Chunki uni eng kamida ingliz tili bor. Chet el bilimini olib kelgan va poraga umid qilmasdan sal porani umrida ko'rmagan, universitet davrida pora tushunchasini his qilmagan bolalar bo'ladi. Singapurski Westminster, Turin bularda pora degan narsa yo'q-da sizlar. Siz Moliya universitetiga jahon tillariga borsangiz, uni endi bilasiz o'zingizlar. Hozir keyingi slaytimda shu narsani aytaman. Lekin chet el universitetida pora degan narsa yo'q. O'zining mehnatini, o'zi harakat qilib, o'zi bahosini oladi. Baho ola olmadimi, imtihondan yiqildimi, kursdan kursga qolib ketadi yoki fanini atrabotga qilib beradi. Chet el universitetidan, o'zimizning universitetdagi gap ko'p. Demak, mana sizga oddiy bo'lgan voqea. Singapur Management rivojlantirib kelgan institutni bitirib kelgan bilan Moliya universitetini bitirib kelgan o'rtasida ikkalasi bitta ishxonaga ishga topshirayotgan bo'lganda, albatta Singapurda bolasini ishga olishyapti. Ko'rdingiz-a, sabab nima? Bu gap endi eskirdi. Chet el universitetining diplomi O'zbekistonga o'tmaydi deganga mutlaqo eskirib ketdi. Hozir shunaqangi katta-katta kompaniyalar ochilyapti O'zbekistonda, katta-katta bizneslar. Ana shu bizneslarga ham chet el universitetining diplomi bilan borsin va O'zbekiston universitetining diplomi bilan borsin, kimni ishga oladi? Chet eldikini oladi. Bu ochiq haqiqat. Hozir kecha kunduzda bo'lib turgan haqiqat. Chet el institutini bitirgan yoshlar yaxshi-yaxshi joylarda ishlaydi. Masalan, mening kursdoshlarim hozir davlat ishxonalarida ishlayotgan hammasi o'sha bo'lim boshlig'i. Rahbar bo'lib ketishgan. Davlat ishxonalarida ham rivojlanib ketishdi. Mana sizga ochiq haqiqat. Lekin aksariyatimiz biznes yo'lida ketganmiz. Chunki bizda chet el universitetida o'qituvchilarimiz sen ish beruvchi bo'lishing kerak, ishchi emas deb juda ko'p ta'kidlashgan. Bu o'sha 4 yil davomida miyamizga singib kelgan. Biz biznes qilishimiz kerak, biznes yo'lida ketishimiz kerak. Jamiyatga biznes qilsak ko'proq foydamiz tegadi. Ishchi bo'lib ishlasak qancha foydamiz tegadi? Ish beruvchi bo'lib ishchi o'rinlar yaratsak qancha foydamiz tegadi deb mana shunaqa fikrlayotganimizda o'qituvchilarimiz universitetda. Ana endi o'ylab ko'ring, 4 yil davomida biznes haqida gapiravergandan keyin, bitirgandan keyin kim bo'lardik biz? Biznes yo'lida ketamizmi? O'shaning uchun ham azizlar eskicha qarashlarga kirgizib qo'ydim bu gaplarni. Xo'p, davlat ishi ishonchli, xususiy ishxonalarga ishonch yo'q. Bu ham o'sha eskirgan gap. Davlat ishi ishonchli, ishchilarga ishonch, xususiylarga. Endi hozir xususiylarda shunaqangi zo'r oylik berishyapti. Endi asl qo'yaverasiz. Hozir bu gap uje eskirdi. Hammasi o'zingga bog'liq degan gapda men eskicha qarashga kirgizib qo'ydim. Hammasi o'zingga bog'liq degan gapda azizlar. Nimaga? Nimaga? Agar Vavilonlik eng boy odam o'sha Akkad farzandiga moliyaviy bilim yozilgan daftarchani bermaganda nima bo'lardi? Farzandini o'ziga bog'liq deb ota tashab qo'yganda nima bo'lardi azizlar? Farzandi o'sha boshqa davlatda sarson sargardon bo'lib yurardi. Lekin harakat unaqa qilmadi. Farzandiga aytdi, "Ming o'zingga bog'liq bo'lganda ham senga yo'l ko'rsatadigan inson kerak. Senga yo'l ko'rsatadigan mana shu daftarcha sen uchun yo'l ko'rsatuvchi bo'ladi" deb o'zini moliyaviy bilimlarini o'sha harakat moliyaviy bilimdan daftarchaga yozib, farzandini qo'liga tutqazgan.
Mana shu senga yo'l ko'rsatuvchi bo'ladi. Bu nima degani? Hayotda muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lgan insonlarni e'tibor bersangiz, ustozi bor. Kimgadir ergashgan. Qaysidir ilmli insondan borib shogirdga tushgan. Mana, demak hammasi o'zingga bog'liq deb turib, bor moliya universitetiga, jahon tillariga o'quvchilar topshiryapti. O'zingga bog'liq, o'zingga bog'liq. Lekin ming qobiliyatli bo'lgan insonga kimdir yo'l ko'rsatmasa, yo'l ko'rsatuvchi insoni bo'lmasa, nima bo'ladi u qobiliyatli inson ham? Qobiliyatsizlarni ichiga tushib qolib, o'sha atmosferaga moslashar ekan azizlar. O'shaning uchun qobiliyati yo'q inson ham, dangasa, yalqov insonni ham atmosfera joyiga tashab qo'ying va uni ustozga biriktiring. Ana endi ko'rasiz farzandingiz qanaqa bo'lishini. Bizda Abutrend 3.0 loyihamiz, 2.0 loyihamizda o'sha yo'l ko'rsatuvchi ustoz men bo'lib beryapman. Ya'ni men o'zimning o'sha biznes treninglarim, motivatsion treninglarim, hayotda to'g'ri yo'l tanlash treninglarim orqali o'zimni abituriyentlarimga yo'l ko'rsatuvchi inson sifatida shakllanyapman. Ya'ni o'zimni bilimlarimning hammasini bolalarga to'g'ri yo'llantirib ketyapman. Xudoga shukr deyman, qarang mana 2.0 loyihasida o'qiyotgan g'irt bir dangasa yalqov bolalar ham hozir atmosferaga moslashib o'zgaryapti. O'syapti, rivojlanyapti azizlar. Ko'ryapsizmi? Agar o'ziga bog'liq bo'lganda nima bo'lardi? Dangasa yalqov bo'lib, ko'cha bezorisi bo'lib ketaverardi u bola. Shuning uchun ham aziz ota-onalar, meni kuzatib turgan aziz ota-onalar, sizlarga bugungi treningimizdan yana bitta kuchli insight bu: farzandingizni kimgadir shogirdlikka qo'ying. Moliyaviy bilim olishi uchun yana borib turib kasbga yoki novoyga shogirdga qo'ying demayapti. Moliyaviy bilim o'rganish uchun qaysidir biznes egasiga shogirdlikka qo'ying. Kimdirga ergashsin. Hayotda ustoz kerak ekan aziz. Men ham ustozim bor mana. Men ham ustoz ko'rganman va hozirgacha ustozlarimdan ilm o'rganaman. Meni ustozlarimni ham ustozlari bor-da, eng qizig'i. Ko'ryapsizmi? Ustoz ko'rgan inson hech qachon ustozdan uzilmas ekan. Qayta-qayta ustozga intilaverar ekan va o'zini ustida ishlab o'saverar ekan. Mana sizlarga chet ellik insonlarni fikrlashi. Xo'p, keyingisi. Pul hamma muammolarni hal qiladi. Robert Kiyosaki aytadi, eng noto'g'ri fikrlardan bittasi bu, pul hamma muammoni hal qilish deyishdir deydi. Bu ming afsuski, bizning mentalitetga bu singib qolgan. Pul hamma muammolarni hal qiladi. Lekin ming afsuski, pul hamma narsani hal qilmas ekan. Agar e'tibor bering, Rossiyada 10 yil ishlab, qo'lida 50 ming dollar puli bor inson O'zbekistonga kelib nima ish qilyapti? Mana pul hamma narsani hal qilar ekan. Qo'lida puli bor, lekin nima ish qilyapti? E'tibor bering. Uy quryapti, mashina olyapti, uylanyapti, to'y qilyapti. Bo'ldi, pul yo'q. Chunki moliyaviy bilim yo'q. 50 ming dollarni 10 yil ishlab topdi u inson va pulini passivlarga, ya'ni umuman unga pul keltirmaydigan narsalarga sarflab yo'q qo'yardi. Demak, pul hamma narsani hal qilmas ekan azizlar. Men o'rniga nima deyapman? Robert Kiyosakidan o'rganib. Oldin siz pulni ishlatishni o'rganing. Qo'lingizga pul tushadigan bo'lsa, o'sha pulni qayerga ishlatishni oldin o'rganing, keyin pul o'zisini topib keladi. Mana siz mana shu narsaga ko'pchilik e'tibor bermaydi. Ha, pul yo'qda, pul biznes qilish uchun pul topish kerak. Pul bo'lmasa biznes bir tiyin, biznes qila olmaysan degan eskicha qarashlar miyasiga singib qolgan bizning xalqimizga va o'sib kelayotgan yoshlarga ham shu narsani, puling bo'lmasa bir tiyin, sen ishga kir. Oddiy ishchi bo'l, yaxshi ishla, pensiya yaxshi olasan deydi. Qarang, hali umrini belgilab qo'yishyapti. Sen yaxshi pensiya olishing uchun yaxshi ishchi bo'lishing kerak deb. Chunki puling yo'q seni, sen ishchi bo'lishing kerak deydi. Yevreylar nima deydi? Hali pul haqida umuman gapirmaydi yevreylar. Sen ish beruvchi bo'lishing kerak. Ish beruvchi bo'lish uchun seni puling bo'lishi shart emas deydi. Fikrlashing shunday bo'lishi kerak deydi. Hozir keyingi slaydda shuni ta'kidlaymiz yana boshqatdan. Demak, tushunarli, pul hamma narsani hal qiladi degan fikr xato ekanligining sababi qo'liga pul bersangiz ham pulni ishlatishni bilmaydigan insonlar juda ko'p. Oldin pul ishlatishni o'rganib, keyin pul topiladi. Tadbirkor yoki biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas degan tushuncha bor. Tadbirkor bo'lish uchun, biznes egasi bo'lish uchun mana ko'p umuman oliy ma'lumotli bo'lmasdan turib biznes qilayotgan insonlar bu fikrni juda ko'p ta'kidlashadi.
biznes qilishim uchun mana men universitetda o'qiganim yo'q, lekin biznes qilib yuribman. Yaxshi pul topyapman deydi. Bu to'g'ri. Bu o'sha eski davrdan ish boshlaganlar uje kurgiga ega bo'lgan va biznesini ochib olgan ketyapti. Lekin hozir kecha kunduzda azizlar, biznesda shunaqangi raqobat ketyapti. Agar biznesni hozir o'sib kelayotgan yosh avlod biznesga kirmoqchi bo'lgan yoshlar oliy ma'lumotli bo'lmasa qiynalyapti. Yo'lini topib ketishda, maqsadlar qo'yishda qiynalyapti. Hozir men keyingi slaytimda men shu narsani yana ham chuqurroq yoritib beraman. Hozircha sizlar shuni xato ekanligini tushunib turinglar. Eskicha qarash ekanligini, ya'ni biznes egasi bo'lish uchun oliy ma'lumotli bo'lish shart emas degani bu xato ekanligini hozir tushunib turinglar. Sababini hozir men sizlarga tushuntiraman.